Sharof Muqimov 3ta farzandli bo'ldi deganlar diqqatiga ushbu xabar haqida aniq ma'lumot e'tiboringiz markazida. Bizni aldashgan ekan. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Ushbu videorolikimiz keng tarqalishi uchun bir dona like tugmasini bosib qo'ying va haqiqatan ogoh bo'ling. Xonanda Sharof Muqimov 3 nafar egizakli bo'lganini rad etdi. U tug'ruqxonadan farzandini olib chiqdi. Xonanda Sevinch Mo'minovaning sobiq turmush o'rtog'i Sharof Muqimov 3 nafar egizak farzandli bo'lganini rad etdi. U 19 dekabr kuni 3 nafar o'g'il farzandli bo'lganini ma'lum qilgandi. Biroq tug'ruqxonadan 1 nafar o'g'il farzandini olib chiqdi. Uning do'stlari ham 3 nafar farzandni kutganini aytdi. Shuningdek, ular egizak farzandlar haqidagi xabarni kimdir zerikkandan tarqatib yuborganini ta'kidladi. Men Sharof akam 3 nafar farzandli bo'libdi deb xursand bo'ldim. Zerikkan kimdir tarqatib yubordi, lekin 1 nafar farzand, deydi uning do'sti.